Umrlar bo'ladi ki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladi ki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir. Bu dunyoda barchasi o'tkinchi deydilar. Biroq olamning mangulikka daxldor yechmishlari bisyor. Vaqt silsilasida yaxshi amallar, ijodkorlikning yorqin namunalari yu, fidoiylikning, iste'dodning nurli izlari mangu qoladi. El e'zozi yu mehriga erishgan, xalq muhabbatini qozona olgan millat fidoiylari abadiy umrga daxldor. Ular hamisha odamlar orasida yashaydi. Ana shunday iste'dod sohibi, so'zida salmoq, fikrida aniqlik, qarashlarida chuqur ma'no, ijrosida hayot haqiqatlari mujassam bo'lgan aktyor Shukur Burxonov ham mana shunday insonlardan biridir. Bugun bu buyuk san'atkorning yaratgan obrazlari, ijodiy izlanishlari va hayotda boshdan kechirganlari, san'atimiz yuksalishiga qo'shgan hissasi haqida bilganlarimizni gapirib, xotiralarimizni qayta jonlantirish niyatidamiz. Bugun siz bilan mo'jizakor iste'dod sohibi, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Shukur Burxonovni Xotira uyg'onsa go'zaldir loyihasida yod olamiz. Mening birinchi peshqadam ustozlarim alloma kishilar. Masalan, Mannon Uyg'ur, Yatim Babajonov, Abror aka menga shunday nasihat qilishgan. Teatrimizdagi yosh aktyorlar ham yomon emas, ular ham bo'ladiganlari bor. Ular bilan ishlash kerak. Chunki o'sha ularga tushuntira bilish kerak. Taniqli teatr va kino aktyori Shukur Burxonov 1910 yilda Toshkentda bog'bon oilasida tavallud topgan. Dunyo tasodiflarga to'la deyishadi. Shukur Burxonov maktabni tugatib, bir sinfdoshining maslahati bilan stipendiya berar ekan deb qishloq xo'jalik texnikumiga o'qishga kiradi. U yerda drama to'garagi ishlariga ham qatnab yurardi. Buni qarangki, uning ijrolari o'qituvchilariga ham, tengdoshlariga ham yoqib qoladi. O'qituvchilardan biri uni san'atga iste'dodi borligini payqab, shu yo'nalishda tahsil olishga undaydi. O'sha paytlarda poytaxt Samarqand sanalardi. O'qituvchisi o'z hisobidan yo'l kira haqini to'lab, uni Samarqand shahriga olib boradi. Milliy teatr asoschilari Shukur Burxonovni truppaga qabul qiladilar. Dastavval u hay'at a'zolarining sinovidan o'tish kerak edi. Stol atrofida bo'yi novcha, qarashlari jiddiy, juda sinchkov bir kishi aylanib yurardi. U truppa rahbari Mannon Uyg'ur edi. Hayajon bilan eshikni ochgan Shukur xonada yana 10 ta hay'at a'zosi o'tirganini ko'radi. Barcha mutaxassis va sinchkov hakamlarning e'tiborini qozonib, ularning savollariga javob topgan, o'z harakatlari bilan kuldirib, holatlari bilan o'ylashga majbur etgan Shukur Burxonov Samarqand teatriga qabul qilindi. Endi uydagilarini ko'ndirish qoldi xolos. Bir kuni otasi uyda yo'qligini sezgan yosh aktyor yashash uchun zarur bo'lgan buyumlarni yig'di-yu, onasidan rizolik olib, kechki Toshkent-Samarqand poyezdiga o'tirib, katta ijodga, san'atga, xalq muhabbati sari yo'l oldi. 1931 yil Samarqand drama teatri Toshkentga ko'chdi. U teatrda professional aktyorlar orasida o'zini biroz noqulay sezardi. Bu vaqtlarda zamon yangi iste'dod, yangi sahna yulduzlarini talab qilardi. Teatrda zamonaviy dramaturgiya bahslari, yangi sahna asarlar namoyishi avjida edi va ana shu avjining markazida Shukur Burxonov turardi. Milliy teatr tomonidan namoyishga qo'yilgan barcha spektakllarda Shukur Burxonov ishtiroki bor edi. Bizlarga eng muhimi mehnat deyiladi. Yana mehnat, yanada mehnat. Shodiya Burxonova, katta qizi. Har bitta sohani oldin hunarini o'rganish kerak, ishlash kerak. Yoshligidan ham o'qish kerak. Mehnatkashlikda bizlarga ham aytardilar. Tilshunosni tanladim onamga o'xshab. Aytlarki, tilni shunaqa o'rganginki, ishlasang kuningga yaraydi. Tanlagan mutaxassislar.
Ailede yok şaka bugünler. Bir burada nam çay basayım, halal mihnetten ham yüreğinden, çin kungilden apkigin balam. Sanatkarlarım gelişer, kegen adamını soramasızdılar. Kattan kirdiyiz, hoş kızma edip soramasın. Adın uyge apkigin, adıge çay pay koygin. Keyin bir iki saat otardı, uşanda hoş kızma edirdiler. Yalganını şuna kaysizlerdi ki, ama hatun kızlarla yüzge soramasızdı. Ama elediler. Şuna kıp oldum ne? Ay de gideyim siz görüldüler. Şu adamı dilide boğatken dersen dar ol sizin. Mamlasıdan, karaşlarıdan. Şun çeki oturup, yoki yatıp damagen paytını kurmayayım mı? Jurnallarını okurdu, jurnal, teatr jurnalı barıdı. Tüzürak bir dersen hakkında okusa, yo bak kuruş kereydi, yo sonra varlardı. Şükür eken doğrusu, cüda çıraylı gepler gepiriş mümkün. Tutu Yusupova. O'zbekiston Respublikası xalq artisti. Bitta spektaklda birga o'ynadim. Ulug'bekda ham o'ynadim, faqat men ular bilan partner bo'lmadim-da, shu spektaklda men ham qatnashdim. Keyingi spektakllarda o'zim birga o'ynagan spektaklim bu Qiyomat qars zebini berishgandi. Shukr ekan shu yoshlikdagi xotinlari farzand yo'q bo'lib asravagan farzandni o'g'lim deb o'sha o'g'lini bir umr kutib yetisha olmay, ko'zlari yo'ldan nigoron bo'lib o'tib ketgan ayol. Shuni biz ripsa qilganimizda Shukr ekan bir yaxshi aktyorga xos bo'lgan odatlari har doim repetitsiyaga tayyor bo'lib kelardilar. Bunaqa ripsiyaga kelib yarim soat boshqa narsani gapirib, xoxolab, kulib, keyin ripsiya boshlaymiz demasdilar hech qachon. Shundoq kelardilar, shundoq o'tirib, shu o'ynaydigan rolimizni mag'zini chaqish, nega shu holatga tushgan, nega yig'laydi, nega kuladi, nega shu gaplarni gapiradi. Spektaklni boshlanish davri, kulminatsiyasi, keyin oxiri bo'ladi. Shukr aka mana shundoq buyuk aktyorlardan bittasi edilar, chunki shundoq sahnaga chiqishlari bilan bironta pasha g'ung'illasa ovozi eshitiladigan darajada jimlik bo'lardi. Umuman Shukr aka o'ynagan spektakl o'sha kuni bayram bo'lardi. Har bitta qilgan ko'z qarashlari, keyin Shukr aka spektaklga albatta, faqat Shukr aka emas, Olim aka, Zaynab bola, bular kamida 3 soat oldin kelishardi spektaklga. Bu buyuk aktyorlarni bizlarga qolgan merosi shu, bizlar ham imkonimiz boricha vaqtli kelamiz, bizlar u aktyorlar bilan birga ishlagan insonlarmiz. Axir men uni o'z o'g'lim deganman-a? Ha? Qosh ko'zi shundoq tursunimni o'zginasi. O'zim uylantirmoqchi edim. Qizam topib qo'ydim. Bilasizmi kimni qizi? Kimni qizi? Ortiq otinning qizi. Voy, biram ko'klu bo'lgan ku qiz, biram ko'klu bo'lgan. Nomonjonni o'zi ko'rgan, mayli degan. Mayli degan? Ha. Tavba, qachon ulgurding, ha? Doim sigir bizalarni ketadi. Chu, chu, chu deyurarding. Xayrli ishga vaqt topiladi, dadasi. Vaqt topiladi. Quti qani quti. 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 Qaysi qutu? Meni qutim. Meni qutim. Mana. Mana seni qutim. Mana. Mana bularni ham Nomonjonga atab oldim. Obbo seni. Yaxshi. Yaxshi. Nomonjonni to'yini bir ko'rsam deydimi? Ko'rasan. Kela. Shunday bir to'y qilaylikki, butun zarkat gumburlab ketsin. Hali u bolali, chaqali bo'ladi. Ularni kim boqadi? Kim qaraydi? O'zing bo'lmasang, o'zing boqasan. Bolalari ko'p bo'ladi. Fotima Zuhro, Hasan Husan, Tor Zuhro. Hisobini yo'qotib qo'yamiz. Ishga tushsam, Zebir, Zebir, Zebir. Yosh Shukurning qalbida teatrga nisbatan muhabbat uyg'otgan shaxs uning amakisi Hamidullo Solihov bo'lib, u Yevropacha uslubdagi puflama asboblar orkestri sozandasi edi. Teatrda Shukur Burxonovning dastlabki ustozlari o'zbek san'atining zabardast vakillari Mannon Uyg'ur va Yetim Bobojonovlar bo'ldi. Aktyorning o'zi ijodiy maktab sifatida ularning boy tajribasidan foydalanganini, mahoratini oshirib borishda ularning bebaho maslahatlariga tayanganini takror-takror eslardi. Men o'sha marhum Mannon Uyg'ur, Yetim Bobojonov, Abror Hidoyatov, shularni juda yaxshi tarbiyasini olganman. Men ularning narsalarini o'qish emas, o'qiganman. Ular menga shunday deb aytardi:
Düşünmesen oynama. Ruhi geçirmesi, facane barışı. Oşa canı dilin bilen, tınnadan başlar miye geçer. Oşenge birilmesen oynama derdi. Dar hakikat, her bir insan birer kabiliyet bilen tığuladı. Bu kabiliyetin kaysa kırası mühimliği hali bolaligida bilinmeydi. Ular yaşırını biliyordu. Ana şu kırralarını topa biliş, seze biliş ve onu kemalatki yetkazış juda muhim. Tarif kılışça Mozart'nin ota-onasi hali u 2 yoshligida qo'liga ermak uchun skripka tutadilar. Ana shu skripka sabab u 4 yoshdanoq dunyo kezadi. Musiqiy mo'jizalar yaratadi. Balki Shukur Burxonovdagi ana shu iste'dod o'z vaqtida sezilmaganda, ehtimol u agronom, mashhur bog'bon bo'lar edi-yu, ammo odamlar buyuk san'at mo'jizasidan mahrum bo'lib qolishlari mumkin edi. Shukurki o'z ijrosi bilan minglab odamlarga dalda quvonch, taskin, ilhom, madad bergan san'at fidoisining taqdirida san'atkorlik bitilgan ekan. Shukur Burxonov bilan mashhur faylasuf shoir Maqsud Shayxzoda qalin do'st bo'lishgan. Respublika radiosida yozilayotgan Jaloliddin Manguberdi asari tugallanmay turib, Maqsud Shayxzoda ba'zi monologlarni radio orqali Shukur Burxonovga o'qitirgan. Asar tayyor bo'lgach, uni Milliy teatr jamoasiga topshirar ekan. Rejissyor Mannon Uyg'urdan bosh rolni Shukur Burxonovga berishini iltimos qilgan. Shukur akam, teatrda rol o'ynaydigan kuni ertalabdan teatrning muhiti o'zgarardi. Hamma yo tozalanardi. Sahna orqasiga gilamchalar solinardi. O'sha gilamchalar odamlar yurganda sahnadagi xatti-harakatga xalaqit bermaslik uchun qilinadigan narsalar. Ertalabdan Shukur akam uchun teatr xodimlari o'sha muhitni tayyorlardi. Turg'un Azizov, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti. Men shaxsan bir kuni teatr institutida darsda edim. Mamajon Rahman rektor edilar, meni chaqirdilar. Seni Shukur akam kutyapti, Turg'unxon. Shukur akamni uyiga borar ekansan, ishlari bor ekansan-da, dedi. Xo'p, rahmat dedim-da, shu bilan ustozim yonlariga keldim. Kelsam, eshikni qizlari ochdi. Voy, sizni ovora qildilarmi, deb. Men tushunmadim. Keyin Shukur akam kiyinib chiqdilar-da, qani yur, o'tir mashinangga. Mana teatrga olib borib qo'yasan, dedilar. Teatrga kelishdan oldin yo'l-yo'lakay grimyor ayol bor edi, Zoya Prixodka degan televideniyadan. O'sha ayolni uyiga borib, uni mashinaga o'tkazib, televideniyaga keldilar-da, qariga ayol ularni oxirgi rollari bor edi-ku, qariyani o'ynagan Sulaymon ota. Ana o'sha rolni grimini televideniyada qildi. Men boshida Shukur akam meni ovora qildi, darsdan qoldirib aytgan ekanlar, deb sar ko'ynim g'asham bo'ldi. Lekin keyinchalik shu qadar xursand bo'ldimki, mana shunday meni chaqirib, o'zlari bilan birga televideniyaga olib kelib, u yerda men oldin Shukur akamni ko'rib turdim. Grimga o'tirishdan oldin. Ichkariga kirdilar-da, kiyimlarni kiyib chiqdilar. Undan keyin grimga o'tirdilar. Shukur Burxonov grimga o'tirdi. Men buni ko'rib turibman. To'ppini kiydi, buni ham ko'rib turibman. Sekin asta Zoya Prixodka grimlarini qildi. Keyin o'sha o'tirgan stuldan boshqa bir odam, Sulaymon ota turdi. Boshqa bir inson bo'lib ko'z oldimda Shukur akam paydo bo'ldi. Men o'sha Shukur akam uylarga chaqirib, meni teatrga olib borib qo'ygin deganlardan hozirga qadar shu qadar xursandmanki, insonni aktyor bo'la turib, sekin obraziga kirib ketishni ko'z oldimda ko'rdim. Shukur Burxonov buyuk aktyor edi. U yaratgan rollari bilan teatr san'atida shunday haykal qo'yib ketdiki, muxlislar Shukur Burxonovdek aktyor hali dunyoga kelmagan deya xotirlashadi. Shukur Burxonov tanqidga ham talabchanlik bilan munosabatda bo'lib, quruq maqtovlarni yoqtirmas. Obrazning va umuman spektaklning haqqoniy, malakali tahlilini tan olar edi. Shukur Burxonov Mirzo Ulug'bek obrazi ustida ishlar ekan, tarixiy Ulug'bek qiyofasidagi bir-biri bilan uzviy ravishda chambarchas bog'langan uch tomon: inson, olim va davlat arbobi kabi xususiyatlarni haqqoniy aks ettirishga alohida e'tibor berdi va bu borada katta muvaffaqiyatga erishdi.
1964-yilda Milliy teatr Moskvaga gastrolga borib, Maksim Gorkiy nomidagi teatrda Mirzo Ulug'bek, Iymon va Qonli sarob spektakllarini namoyish etdi. Bu sahna asarlari tomoshabinlarga manzur bo'ldi. Taniqli teatrshunos, san'atshunos olimlar tomonidan ijobiy baholandi. Bu spektakllarning muhokamasida Shukur Burxonov ijro etgan Mirzo Ulug'bek obraziga yuksak baho berilgan edi. Menga qara, qachondan beri vijdoningni sotib berding begonalarga? Tanangizdan obro'yimga sinot keladi. Tanam emas, ko'p bema'ni kirdikoringdan. Yo'talishga ham endi sizdan ruxsat so'rayman. Shumi endi valiyatlik mansabim? Demak, xato tushunibsan o'z vazifangni. Talay sirlar menga ayon bo'lmoqda. Hirotdagi manmanliging, bosh-boshdoqliging, biroq bekning yetigidan topilgan noma, u badbaxtni xiyla bilan o'ldirilishi, Abbos kabi nobakorning g'oyib bo'lishi, isyon, talantaroj, xo'ja ahror yig'vog'lari, taxt da'volari. Bulardan-ku bexabar emasman, Mirzo. Endi Shukr aka to'g'risida juda ko'p gapirish mumkin. Tesha Mo'minov O'zbekiston Respublikasi xalq artisti. Studentlik paytimizda teatrga kelganimizda Shukr akam ja kulib, "A, nimaga kelding bu yerga?" desa, "Endi san'atkor bo'lmoqchiman. Biz ham artist bo'lmoqchimiz. Bu yerda shuhrat olaman. Bu yerda el yurtga taralib katta artist bo'laman, boylik orttiraman" deb kelgan bo'lsang, bo'lmaydi. Ketaver. Bu yerda o'g'rilik ketmaydi. Bu yerda muttahamlik ketmaydi desa, men hayron bo'lib ye, san'atda nimani o'g'irlaydi? Usta desam, so'zni yolg'ondan yodlab olib chiqirib gapirish bu, gapirib ketish bu o'g'irlik. Bu tomoshabinni aldash. Sen sahnaga chiqsang voqea bo'lsin. Yig'lasang tomoshabin ho'ngrab yig'lasin. Kulsang qahqolab kulsin. Kim tursang qotib tursin, sehrlay bilgin, gipnoz qila bilgin. Bu sahnada fidoi bo'lsang, noningni halollab yesang, bir kunmas bir kun sahna seni e'zozlaydi, el yurt nazarga tushirtiradi, lekin bu yerda aldab ketaman desang, bir kun shunaqa sahnani pirlari bor ko'tarib boradiki, bu sohaga kelganingga pushaymon bo'lib berasan degan ustozimiz. Itu Nakiyev. Shukr akam o'zlari aytib beruvdi, Ilya Murimis degan filmni Moskvada olishayotgan bo'lgan. Shunga endi Boris Andreyev xalq artisti, endi rahbariyat juda yaxshi ko'rgan Erkatoy san'atkor bo'lgan ekan, shunda Kalin shohga artist topishmagan ekan. Endi Qozog'istondan chaqirishgan, Tojikistondan borgan butun san'atkorlarni taklif qilishib, bir-bir nazardan o'tkazishgani unchalik ma'qul bo'lmagan ekan rejissyorga. Keyin o'sha ikkinchi operator shakli Toshkentda bir ishlab ketgan ekan. Toshkentda ham shunaqa bir san'atkor bor, Shukr Burxonov. Uni ham bir ko'rikdan o'tkazsak bo'larmidi desa, mayli chaqiring degan. Shukr aka borib girim qilib, Kalin shohni girimlari qilsa, endi Boris Andreyev u paytda juda erkatoy bo'lganda, endi Shukr aka bo'ylari juda ham balanmasdi, juda ham nima emasdi. Endi mana shu bilan proba qilaman deb sal bepisanroq bo'lib shakli qaragan Boris Andreyev Shukr aka bu gapni eshitib, bir jahlim chiqdi, girimlarini yechib ayt deb qaytib ketay dedim, tan o'yladim. Toshkentdagi joydan kelgan bo'lsang, endi shuni gapiga to'xtab tur, endi siyomga. O'sha kino probani o'tkazib yuborganda keyin ketasan deb rejissyor shu paytda bizga maqsad berdi. Sen Kalin shoh 3 marta so'rashing kerak, tilla qayerda deb. Sen bepisan javob berishing kerak, men bilmayman deb. Ikkita maqsad berib shu paytda siyom nimani boshlashgan? Probani, kino proba. Endi Shukr akam haligi 3 qavatli pichanni ustida o'tiribman. Bir vaqt qo'l oyoqlarni olib kelishdi, ila muramizdi. 3 qavatli baland arava ustida pichanni o'tiribman. Gide zolotda dedim. Haligi gaplari ham yuragimda turibdi. Bu endi Toshkentga kelgan shu bilan proba qilamanmi deb meni mensimasdan gapirgan gaplari ham yuragimda bir tomonda, ham u jahlim turibdi, ham men buni tilloni bildirishim kerak deb shuni qalbim yurak urib turibdi. Gide zolota desam, ya не знаю dedim. Я у тебя спрашиваю, где золото? Я не знаю. Uchinchi marta shu uchinchi qavatli pishandan arabaga sakrab, arabadan ko'kragiga shu oyog'ini qo'yib, gide zolota desam, Boris Andreyev shunday qaradi, qotdi. Ko'zlari oppoq bo'ldi-da,
Bir pasen ki oze gelip, padajı padajı de stop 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 deyip çıkıp gitti. Kim bir pasen ki gelip, huzur indi ben birinci mertte hayatımda münaka halatke düşüşüm. Demek bir halattan çıkıp gitken, şükür ekene, o şey Allah'dan bergen katta bir tuygusu, katta bir yüreği, katta bir emotsiyası, şunday san'atkarniyam o şey paytda lal kaldırgan. Şükür Burhanov, odamlar bilan suhbatda, yig'inlarda ustozi Mannon Uyg'urning uch nasihatini eslashni yoqtirardi. Birinchisi, o'z hunariga muhabbat va fidoilik. Ikkinchisi, temir intizom. Uchinchisi, xalq bilan yaqindan aloqada bo'lish. Uning qalbini, o'y-xayolini tushunish, anglash. Uning o'zi mana shu aqidalarga amal qilardi. Yoshlarni ham mana shunga undardi. Shukur Burhanov fojiali rollarni ko'p ijro etgan. Zero tabiat ato etgan qobiliyatda shunga mos kelardi. Ammo uning komik, dramatik rollar yaratishdagi xizmatlari ham tahsinga loyiq. Lekin shuni alohida e'tirof etish kerakki, fojiaviy rollar yaratish har bir aktyorning qo'lidan kelavermaydi. Shukur Burhanovning ijodiga befarq bo'lmagan mashhur O'zbekiston Respublikasi xalq shoiri Muhammad Yusufning hayotlik paytidagi aytgan so'zlari va u kishiga atab yozgan she'rlari. Bir do'ppi degan she'r yozganman. Shunda bir hofiz, yoshi kattaroq hofiz akamiz ketayotib turib, yurib chiqamiz shukr ekan oldimga kira olmayman. Uyman. Oldilar, qanday kiraman men? Desam, bo'lmasa-da uyga kiramiz-da, do'ppini kiyib olaman-da kirib chiqamiz-da. Aytdim, kiravering, do'ppingizga qaraydilarmi o'sha endi. Men kirib ketdim-da, keyin chiqdi. Chiqibman gapni ko'rding, mana yosh bolaning gapiga kirib, shukr aka gapirmagan ekan endi bunda tilda. Qaytib chiqayotganda hofizga boshini qutdilar. Shukr, seni gapimga kirib do'ppisiz kirdim. Shukr aka menga dakki berdilar. Nevarali odam do'ppi kiyib yursin bo'lmaydimi dedilar. Mana shunda ketardim aytdim. Aka endi do'ppi kiyish uchun shukr akanikida kalla kerak sizga do'ppi kiyib. Va hozir o'sha she'rim o'qidim. Shukr Burhonni ham kuzatib qo'ydik. Ketdi qon yuragi ustida qo'li. Ortidan ergashib borib biz qo'ydik. Yerga berib keldik. O'pkamiz to'lib. Bordik do'stlari ham. Düşmanları ham, kavrın üstü de ham söyledik yalgan. Sanat fidaları, ben sizge etsem, bunday Shukur Burhan, bunday Shukur Burhan. Tirigide hiç kim etmegen gepler, hali soğumagen tuprağı yağdı. Yığladı umrida yığlamagen erbablar, kuzudan yaşlar sel bulup aktı. Çünkü dost var iken, o bilmegendi. Yapray tasavvur ham kılmegendi. Çünkü üç gün aldım, poştadan olgan mehnat daftarçasını kucaklap hayran. Fatını aldı, şimdi yığlagandı. Ukrab yığlagandı, hungrab yığlagandı. Kuzuge tar bulup yarık cihanı. Erkek başı bunda egilmegandı. Belki üzülgendir kuşandan canı. Bu belki menden ham yaşardı köprak. Bu belki senden ham yaşardı köprak. Ey kumru tuprak. Ey muqaddas tuproq, sen shukr baboga qolish bo'l, yumshoq. San'atkorning ijodiga hayotlik damlarida o'z munosabatini bildirgan O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi Ubay Burhon so'zlari. Men bir necha yillardan beri Shukr akam haqida yaratilgan badiiy asarlar, risolalar, gazeta va jurnal sahifalarida bosilgan maqola va o'cherklarni o'z shaxsiy arxivimda ko'z qorachug'dek asrab kelaman. Yaqinda ana shularni ko'zdan kechira turib, ajoyib bir haqiqatga hayratga tushdim. Yurtimizda juda ko'p mashhur san'atkorlar bor. Ularning o'z tarixi, o'z o'rni, o'z maktabi bor. Ular haqida kitoblar, maqolalar yozilgan. Lekin Shukr Burhon haqida katta bir to'plamga arzigulik she'rlar bitilgan. Sharq g'azaliyotiga, musiqasiga muhabbat tuyg'usi Shukr akamga butun umr hamroh bo'ldi. Badiiy havaskorlik to'garaklarida ham, duxovoy chalg'i asbobi chalganda ham she'rni deklamatsiya qilishni jon dilidan sevardi. Bu yoshlikdan she'riyatga ishtiyoq tuyg'usini shakllantirib bordi. Axir Umarjon Ismoilovning Rustam, Shakespeare'ning Romeo va Julietta, Hamid Olimjonning Muqanna, Shayxzodaning Jaloliddin, Mirzo Ulug'bek,
Sofoklning shoh Edip fojiali dramalari she'r bilan yozilgan. Agar Shukur Burxon she'riyatni bilmasa, sevmasa, uning ma'nosini tushunib, o'qishni tinglovchi qalbiga yetkaza olmasa, bu obrazlarni shunchalik yuksak san'atkorlik mahorati bilan yarata olarmidi? Shukur akamning tug'ma iste'dodi, o'z kasbiga fidoiyligi, o'ziga xos turmush tarzi, jo'mardligi, tantiligi, chapani sifat yigitligi, oddiy fuqarolarga mehr-muhabbat, ko'proq shoirlar mehrini o'ziga tortgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. U go'dak bolalardek sodda dil, ishonuvchan, ko'ngilchan edi. O'zi adolatsizlikdan juda ko'p jabr chekkani uchunmi adolatsizlikni yomon ko'rardi. Uning muhabbati qancha kuchli bo'lsa, nafrat ham shuncha zo'r edi. U inson qadr-qimmatini yerga urmasdi. Teatr uning sajdagohi, hayot qoshonasi edi. Uning uchun eng yuksak unvon aktyorlik unvoni, eng yuksak mukofot xalq olqishi. U teatr, aktyorlik kasbi tufayli adabiyot, san'at olamiga chuqurroq kirib bordi. U to o'lmas Umarbekovgacha dramaturgiyamizning eng yaxshi obrazlariga sahnada umri boqiy hayot bag'ishladi. Shukur Burxonov kino san'atida ham samarali ijod qildi. U kinoda birinchi marta 1940-yilda suratga olingan Asal badiiy filmida Rustam rolini ijro etdi. 1945-yilda kinorejissyor Nabag'aniyev Tohir va Zuhra filmini suratga oladi. Jahon ekranida keng shuhrat qozongan, yarim asrdan beri qadr-qimmatini yo'qotmagan bu badiiy filmdagi Qora Botir roli aktyorga katta shuhrat keltirdi. Shukur Burxonov hammaga o'rnak bo'la olardi. U repetitsiyaga obraz haqida chuqur o'ylab, fikrini bir yerga jamlab, tayyorlanib kelardi. U hatto repetitsiya jarayonlarida ham chinakam fidoilikni yoqtirardi. Agar sahnadoshining dangasalik qilib, qo'l uchida xo'ja ko'rsinga ishlayotganini sezib qolsa, shu zahoti repetitsiyani to'xtatardi. Shoh Edipni qo'ymoqchi bo'lishganda, shunchaki loyiha qilishganda, bitta jurnalist kelib qo'shnimiz dedi. Menga aytdi: "Sen antik teatrni hozir o'tvasan filfakda. O'sha antik teatrni Yunon teatrida tarixini hozir eshitvasizlar. Sofoklni Shoh Edip degan asarini topkindi, adanga aytib berkin. Qiziqsin." Mayli dedim-da, men qop keldim. Kitob rus tilida bosilgan. O'qib, qo'lidan kelgancha tarjima qilib, adam aytdiki, bunaqa fojiani bizlarni xalq yomon ko'rib qolishi mumkin. Va mayli dedim-da, keyin men Moskvaga ketdim o'qishga. Bir yil o'tdi. Moskvaga keldilar-da, men ko'rgan. Aytdiki, Mayakovskiy teatrida Shoh Edip qo'yishvati, yur borib ko'rilik dedi. Bordik. Shoh Edip qarib qolganmi, yo'q, kasal bo'lganmi deb, ammo odam liq turgan. Adam shumriqib o'tirdilar-da, bir narsalarni o'ylab, bir narsalarni ko'rdilar-da. Keyin Toshkentga kelib, bunaqa asarni juda yaxshi tarjimon Asqat Muxtar qilishi mumkin dedilar. O'shanda hal bo'ldi. Shuning bir yil ishladi. O'shandan keyin petitsiyaga teatrga bordilar-da. Shundan Shoh Edip spektakli paydo bo'ldi. Ko'zlarimni men o'zim faqat o'zim so'ndirdim. Nima qilay bu ko'zlarni? Endi bog'landi hech narsa meni ko'zimni quvontirmasa nimaga qarayman? Kimni salomlayman? Kimga kerak mehrim ko'zim yodusiz? Qayg'uli ruh. Ey qora qismat! Koşki ko'rmasam seni to abad. Bolalikda oyog'imdan arqonni yechib olib, azoblardan qutqazgan kim? O'shanga tavqilanat. O'sha mahal kefiron tog'larda o'lib ketsam benom nishon yaxshi bo'lmasmi? Mana hozirgi meni rolim Shoh Edip. Bu rolni ichki holati. Uning energi tashqi holatlari, qanday ruhiy kechirmalarni o'sha boshidan oxirigacha olib borish degan narsani biror odam tushuntirish kerak.
Bu endi o'zingizga ma'lum sahnada, kinoda qiladigan ishi, fe'li atvori, obro'-e'tibori bilan boshqa-boshqa odamlar siymosini yaratdim. Bu Shakespeare'ning Romeo, Gamlet bilan Brut, marhum Shayxzodaning Ulug'begi, Sofokilning Edipini hayajonlanmay o'ynay olmayman. Rahmatli Shukur Burxonov 200 yilda bitta shunaqa artist keladimi, kelmaydimi bu teatr san'atiga? Javlon Toshxo'jayev, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi. Shoh Edipni kichkina bir lavha yozib oladigan bo'ldik. U paytda o'lmasakam Umarbek bosh redaktor, Nazib opalar katta redaktor. Shukur aka bilan maslahat qildik-da, Shukur akaning ijodiy portretini qilib turib, shundan kichkina bir lavha yozib oladigan bo'ldik. Bo'ldi dedi Javlon. Halon kuni borganda spektakl bo'ladi, yozib olasan. Bordim. Shu soat 4:00 bizni ko'chma apparatimiz bor, bilasiz. Ko'chma apparat mashinada olib bordik. Shunday sahnaga kirsam, Shukur aka u yoqdan bu yoqqa yurib. Assalomu alaykum Shukur aka dedimki, bunday bir qaradilar-da, bir o'qraydilar, indamadilar. Yo'q, nima bo'ldi dedim, o'tib ketdim. Shu bilan endi zapisni boshlaymiz deb tursam, teatr direktori bordi, Musabek deydigan. Odamlarga anu kim u radio yurganimiz bu yerda chaqirchi uni, kim kelibdi radiodan? Bordim. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Nimaga keldingiz uka? Ha, shu kichkina bir lavha yozmoqchimiz. Yozmaysiz lavhani. Nima men? Kim bo'ldim bu yerda? Men direktor bilmasam boshqaman. Uzr me'morotada. Shukr aka, o'tsang men aytib qo'yaman dedilar. Xayoldan ko'tarilgan bo'lsa kerak sizga tayinlar. Sam keyin sal pastga tushdida. Bo'pti dedi, kichkina lavha yozinglar. Men ketinglar undan keyin. Xo'p dedim. Oleg degan operatorimiz bor edi, o'ris bola. Oleg dedim, plyonkang qancha senibdi? Bir 3 kilometr olib kelganman javlon dedi. Hammasini yozasan. Mikrofonlarni o'rnatib qo'ydik zalga. Yozib oldik esanama. Endi men qo'rqyapman, direktor chiqib qani nima yozding deb so'rab qolmasin deb shunday spektakl tugashi bilan Ali Paxlon, Ali ta'zimni ham kutmasdan shofirga Alekka qoshdi og'aynlar dedim. Ertasiga ertalab kelsam, o'lmasaki kutib olyaptilar-da, odati bordi u kishini. Shu azizim deb qo'yardilar odamlarga. Ha, javlon. Keldim, ha, keldim. Kecha nima qilib kelding azizim dedilar. Nima qilib? Soat 3:00 Shukr aka keladi. Nima qilganingni aytib beratsang. Soat ravna 3:00 Shukr aka o'sha radioni mana shu koridorni toldirib, o'sha kelbati bilan, shohona, shohona kelbati bilan, qadamlari bilan kirib keldim. De, yana kechigidek qaradi. Shu bola edi, ha, shu edi. O'tirdik, plyonkani boshdan oxirigacha o'tirib eshitdik. Kecha spektakl qanday o'ynagan bo'lsa, xuddi shu holatda g'azablanadigan joyida g'azab, yig'iladigan joyida yig'i, dahshat bir lavha bo'ladigan shu holatda ko'rdi, eshitdi. Radio nima spektakl. Men tomoshabinlari qarsagi bilan boshqa-boshqa bilan tugadi. Jimlik. Hech kim gap gapirmayapti. Keganda boshini ko'tarib, ali ko'z yoshlarini ro'molcha bilan artib, "O'lmas" dedi. "Shukr aka. Mashu bolang yaxshi rejissyor bo'ladi-yu, ammo ahmoq bola ekan, aytib qo'y bunga." Hayron bo'ldim. "Nima unaqa deyapsiz, shukr aka?" desam, "Artist rolga tayyorlanayotgan paytida salomini pishirib yegansan" dedi. Shukur Burxonov sahnadagi voqealar me'yorini va xalqqa qanday mavzular zarur ekanligini biladigan zukko usta edi. Mualliflar ham o'zi yozayotgan asarlari xususida bir necha bor Shukur Burxonov bilan maslahatlashganlar. Dramaturg O'lmas Umarbekovning aytishiga ko'ra, u o'zining mashhur asarlaridan biri Qiyomat qarzini aktyor iltimosiga ko'ra yozib bergan ekan. Shukur Burxonov ijodiga hayotlik damlarida baho bergan O'zbekiston Respublikasi xalq yozuvchisi O'lmas Umarbekov so'zlari. San'atimiz tarixida shunday simolar borki, ular avlodlar osha xalqimiz tilida, dilida qolib kelyapti. Elimiz, diyorimiz, madaniyatimiz shuhratiga shuhrat qo'shayapti. Ulkan san'atkorlar bilan hozir ham boymiz. Shukur Burxonov shunday ulkan san'atkorlardan biri. Men Shukur akani birinchi marta bolaligimda ekranda ko'rganman. Kino san'atining klassikasi bo'lib qolgan Tohir va Zuhra kinofilmida Shukur aka Qorabotir rolini o'ynagan edi. Film butun jahonni aylanib chiqdi. Hozir ham bu asarni men hayajonsiz ko'ra olmayman. O'shanda bolaligimda Tohir bilan Zuhrani bir-biridan ajratgan, ne-ne azoblarini boshlariga solgan Qorabotir tushlarimga kirib chiqqan, g'azabga solgan edi. Shu rolni ijro etgan aktyordan ham
xafa bo'lgan edim va ixtiyorsiz ravishda shu aktyorni ko'rish, u bilan tanishish ishtiyoqi paydo bo'lgan edi dilimda. Tashkilga o'qishga kirgan yilim universitet dramaturgiyaga Shukr aka rahbarlik qilayotganini eshitdim, lekin borgani tortindim. Oradan ko'p vaqt o'tmay Shukr Burxonovning o'zi to'garakka havaskorlar qidirib kursimizga kelib qoldi. Men uni birinchi marta shunda sahnada yoki ekranda emas, shunday ro'paramda ko'rdim. Ilgarigi xafaligimdan asaram qolmadi. Oldimda o'ta muloyim, yirik qora ko'zlarida tabassum o'ynagan, iliq istarali, salobatli odam turardi. Hech kutilmaganda u menga qarab, "Yangi spektakl qo'ymoqchimiz. Yulius Fuchik haqida o'ynaysizmi?" deb qoldi. "Mayli," dedim. 3-4 marta repetitsiyaga bordim, lekin o'ynamadim. Aktyorlik meni qiziqtirmasdi. Shukr akani yaxshi ko'rib qolganimdan, salobati bosganimdan yo'q deya olmagan edim. Shunday qilib, roldan voz kechdim-u, ammo Shukr aka bilan do'stlashib ketdim. U qatnashgan bironta spektaklni, bironta filmni o'tkazib yuborganim yo'q. Shukr Burxonov yaratgan obrazlar, u qatnashgan teatr va kino asarlari madaniy hayotimizda har doim unutilmas bayram darajasida bo'ladi desam xato emas. Men o'zimni baxtli odamlardan hisoblayman. Shukr akaga atab asar yozdim va shu asarda u bosh rolni o'ynadi. Hamma qo'y ham ko'payvermaydi. Seni qo'ylaring ko'paymadi. 400 ta qo'yning egasi boshqa odam. To'xtang, to'xtang. Bu qanday bo'ldi? Men sizning maqsadingizni tushuna olmay qoldim. Hozir seniki 400 ta bo'ldi deyatdingiz. Endi egasi boshqa odam deysiz. Ha, urushga ketayotib, ikkita qo'y tashlab ketganim rost. Barakalla. Mana endi o'zingga kelding. Ikkita qo'y tashlab ketganing rost. O'ttiz yildan keyin qo'ylaring harom bo'ldi desam ham bo'lar. Lekin Sulaymon ota g'irrom odamlardan emas. Mana 200 so'm. Seni haqqing shu. Oramiz ochiq. Istasang borib qo'ylaringni ol. Hamma bilib bo'yniga qizillikni taqib. Qo'ng'iroq bo'ylab qo'yganman. Ota! Yo'q! Men senga ota emas. O'sha 30 yil oldin meni oldimdan urushga ketgan yigitga otaman. Bu dunyo ham, u dunyo ham senga emas. Shukr Burxonov bilan 65-yinchi yili Mirzo Ulug'bek spektaklini ko'rgani kelganman. Ya'ni avvallari eshitib yurardim, Shukr Burxonovni shu kinolarda ko'rardim, lekin o'zini hech ko'rmagan edimda. Erkin Komilov, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti. Sahnada ko'rganman, shundan keyin shoshma, shu odam bir ko'rib ketay dedimda, o'sha kuni yomg'ir sevalab yog'ib turdi. Bir Moskvichga o'tirdi, Moskvichni orqa tomoniga o'tirdi. Hamma aktyorlar ketib bo'lgandan keyin eng oxirida Shukr akam chiqdi. Yomg'ir sevalab turibdi. Arqa sideniga o'tirdi. Hamday qaradim. Shukr aka gruzincha shapka kiyardi. Unda qaradida, hamday egildim. Qo'limni ko'ksimga qo'yimda egiluvdim. U yoqqa bunda salomlashdi. Shu mashinada ko'rinmay ketguncha orqasidan qarab turganman. Keyin teatrga kelganda birinchi borib Shukr aka bilan so'rashganman. Shu bugungi kungacha ham mana shu giravxonasida turaman. Shu bugungi kungacha ham har kuni sahnaga chiqishda avval Shukr akamga bitta Qur'on o'qib, innekin kiyinaman. Innekin kiyinib, innekin sahnaga chiqaman. Men Shukr akamni boshqacha bir qadrlayman, bilmayman endi. Shu yuragimda cheksiz Shukr akaga muhabbat bor. Mana qara derdi. Alo, Shukr aka ovozlandiroq bilardim. Uyga kel derdi. Turibdan qo'yib qo'yardi. Uyga kel. Bugun ishing bormi? Yo'qmi? Unaqa savol yo'q edi. Oxirgi kunlari Tranio adekolon olib ketdi. Tranio adekolon olib bordi. Nima qilar ekan Tranio desam, shamollab qopman dedi. Massaj qildi. Endi bir qaynatma sho'rva qilgan dedi. Tellab ichaman. Xo'p, qaynatma sho'rva qo'yganman. Shukr aka qaynatma sho'rva ichgan. Keyin yurak xuruj qildi. Keyin vrachlar kelib, Shukr akaga sahnaga chiqish mumkin emas dedi. Borsam Shakar opa aytdi xotinim, Shukr akaning gapirishi, sahnaga chiqishi mumkin emas ekan. Bugundan boshlab repetitsiya bo'lmaydi dedi. Shukr akadan sahnada yurishni o'rgandim. Teatrga erta kelishni o'rgandim. Shukr aka soat 3da kelardi, 7:30da spektaklga. Uni kelib, so'zini qaytarardi, obdon so'zini qaytarib, kiyinib chalaroq kiyinardi. Yana so'zini qaytarardi. Girmyor kelib, lekin girim qilardi. Girimni qilgandan keyin kiyinmasdan shu chala kiyinib sekin
sahnana aylanardı. Nima qo'yildi-yu, nima qo'yilmadi. Qaysi rekvizit qo'yildi-yu, qaysi rekvizit qo'yilmadi. Rekvizit chaqirardi. Ma'muri qo'ymaysanmi? Ma'muri ma'muriga qo'yibsan, buni undan qo'yibsan, menga xalaqit beradi buni qilib qo'ymaginda axir. Sekin kirib, lekin kiyinib, masalan 7.5 ga 10 minut qolganda sahnani bir aylanardi. Shukr aka spektakl o'ynagan kuni yo'talam bo'lmas. Hamma yoqqa daroshga solinar, tirriq ketgan ovoz bo'lmasdi. Bir aylanib, qorong'i joyda aylanib kelib, o'zi chiqadigan mezansena deymiz. O'sha mezansenaga kelib turardi, keyin spektakl boshlanardi. Shohidda Haqqonni o'ynardim. Shukr aka bunda badanni ushlaganda to'kurardi. Bunda qaraganda, voy, qiyomat qarzi Saşa oynardı öyle. Salam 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 baba salam baba. Arzı jora pa diye. Sahran vardı. O şey sahran kuzgun gibi maşakır tıkılıp karar durardı. Kuzgun kuzgunu bitti karardı. Kuzgun halatta mı yok mu? İneyken karardı. Eğer kuzgun halatta bu mesela sahnesin sanki umumastan karamastan sözünü yapar olardı. Şükürken sözü işten çıkmalı dedim de Egypt'te uzun yapar olsam ugan tepedeki noktadan alıp bana basıp gitti. Demey qoldim. Apul tapul kiyindim de girim de artım de yokaç vardı. Ertalab sahar kesem paranoyda oturupdi. Bağara bir ağa dedi. Bir ağa dedi. Yangi uylangandim bu kuyov bola dedi. Hayolizam parishon bo'lib qoldi shekilli. Mani so'zimni usta gapirasiz, men gapirmasdan turib gapirasiz. Shukr aka, men endi so'zingiz esingizdan chiqibdi-da. Gapirsam bo'lar ekan-da deb gapiribman-da. Desam ikkinchi buni o'qimagan. Mən pauzanı üşədim, pauzanı. Şükür əkə, mən en birinci partnerim, katta bir roldə, kiman digən əsər bardı uşan payitlərdə, Tuyun əsəri. Uşəndə, mən şükür əkəni sevgilisini oynəkəm mən. Yayra Abdullayeva, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti. Hikmat bu vrach bo'ladi. Shunday bo'ladiki, bu pyesada u meni otamni katta operatsiya qilib, otamni o'limdan qutqaradi. Ularning o'rtasida sevgi paydo bo'ladi. Endi shukr aytadik, sahnada sevuvchi bunday aktyor yo'qdi. Men bilmayman, qayerdan kelgan bu narsa. Bu sir, shukr akaning o'zining siri. Bu sirki shukr akaning bu tug'ma narsasi bo'lsa kerak. O ham sahnada yaxshi ko'rishni biladi, ham yomon ko'rishni biladi. Buni ham o'ynashi og'ir narsa. Yaxshi ko'rib, endi uni ko'z qarashlari, uni harakati, uni so'z oldidan bo'lgan kosa bo'lsa, uni nim kosasi, mana shu nim kosasini Shukr akada hech kim o'yna olmasdi, topa olmasdi. Shukr aka top bilar. Yuzingga qarab gapirardi. Shukr aka, men hech esimdan chiqmaydi. Mehri oqibatligini teatrda qilayotgan ishiga. O'zini shu ishiga butun umrini tikkan odam mana faqatgina shunday qaraydi o'z ishiga. Men bilan bir yil gaplashmay yurdi. Moskvaga bordik. O'shanda Yuliy Sezarda men bitta replikani bermabman shekilli. Menda esimda ham yo'q. Lekin hech narsa buzilgani yo'q. Ertasi kuni kelib, Shukr aka, assalomu alaykum desam, shunday boshini o'girdi. Hayron bo'ldim. Bir kun bo'ldi shunday, ikki kun bo'ldi shunday. Endi o'zini oldiga borib botina olmadimki, nimaga men shunaqa bo'lyapti? Nimaga men salom bersam, alik olmaysiz? Deyishga qo'rqaman dedim. Voy, nima bo'ldi? Kechalari uxlamasdim, bilasizmi? Juda yomon bo'lar ekan. Keyin oxiri chidolmadim, aytdim Shukr aka, men salom bersam, nega alik olmaysiz? Desam, sen menga Yuliy Sezardan bitta replika bermading. Qarang. Uzur dedim, ben uzum sezganim yok. Eğer de sen uzini işinge, bana şimdi soğuk konuluyum lan. Vay, bana esimde yok ya, vay, bana ona haber. Bozsan, sen artist bu miysen? Shukr Burxonovning icadi faaliyeti münasip taktirlendi. San'atkorga O'zbekiston xalq artisti faxriy unvoni berilgan. U O'zbekiston davlat mukofoti bilan taqdirlangan edi. Shukr Burxonov saxovatli, fe'li keng odam edi. U kinoda ham, teatr sahnasida ham o'zining ijodiy ishlari bilan katta o'rin egallagan ulug' san'atkor edi. Chingiz Aytmatov haq. U kishining ta'rifichi, o'lim hammaning boshida bor. Dod solgan bilan, nola qilgan bilan o'lim seni ayab o'tirmaydi. Yo makonda makon yo'q, bandasida imkon yo'q. Mashhur kino va teatr aktyori O'zbek san'atining ulkan arbobi,
O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Shukur Burxonov 1987-yili 15-avgustda Toshkentda vafot etdi. Shukur Burxonov qanday rolni ijro etmasin, insonning botiniy dunyosidagi ruhiy evrilish, orzu-armon, tashvish va quvonch yolqinlarini haqqoniy tarzda ko'rsatishning uddasidan chiqa oldi. Shu bois ham u yaratgan ijro maktabi hamon avlodlarga saboq berishda bardavom. Bu esa kamdan-kam ijodkorlargagina nasib etadigan ulkan baxtdir. Shunaqa daqiqalar bo'ladiki, tomoshani o'ynaysiz, o'tirib qo'yasiz. 1000-2100 ta odam bo'lib olqishlaydi-da, shundan keyin chiqib, girmartganingizdan keyin shu qadar lazzatlanasiz. Xuddi 15 yashar boladek bo'lasiz. Bundan boshqa mukofot kerak emas artiq. Umrlar bo'ladiki, tirigida o'likdir. Umrlar bo'ladiki, mangulikka tirikdir. Xotira uyg'onsa go'zaldir, go'zaldir.